O'simliklarsiz vodiydagi taqir cho'l. Hojar onamiz chanqagan farzandlari Ismoil alayhisalomga suv qidirish bilan sarson edilar. U yoqdan bu yoqqa tinmay yugurardilar. Shu payt Allohning fazli ila yerdan buloq otilib chiqa boshladi. Hojar onamiz oqib chiqayotgan bu suvni qo'llar bilan to'xtatishga harakat qildilar. Ammo harchand urinsalar ham buni uddalay olmadilar va Zamzam, to'xta deb aytardilar. Jabroil alayhisalom yerga bosdi qadam. Cho'l va sahrodan otildi suv shudam. Hammasidan ham ziyoda bu abadiy qoluvchi mo'jiza. Qadimgi an'analarni qaytarish bu bir adolat. Bunday musaffo suvni ichib ko'rsatingchi sadoqat. Tana va ruh uchun shifo. Mehribon Alloh o'z rahmatin qildi ato. Payg'ambar sabab bo'ldi uning barokati yanada a'lo. U zotning muborak lablari tekkan, ko'ksilari yuvilgan muborak bir suv. Taqvodorlarga ilohiy in'om. Aslo tugamas bu bitmas bu obi Zamzam. Ochlikni his qildingmi? Bo'l unga mehmon. Ichuvchining qondirar chanqog'in va ochligin shu on. Ochlik ham, tashnalik ham chekmagay hech qachon. Bu g'aroyibot suvdir abadiy. Bunchalar ajoyib quduqtirsan, ey Zamzam mo'jizaviy. Likey